Assalomu alaykumlar akalar, mana xudo xohlasa bugun 5 12 oy 2025, xudo xohlasa mana Voronj Tula ketyapti. Tula Voronj, xudo xohlasa Toshkentga ketyapti. Mana xudo xohlasa bugun ketayotgan avtobuslarimiz, xudo xohlasa hammasi yaxshi ketyapti. Mana avtobusimiz shu. Hammangiz qo'ng'iroq qilsangizlar bo'laveradi. Har 5 kunda yuramiz. 1 5 10 15 20 25, har 5 kunda avtobuslarimiz yuradi. Bugun xudo xohlasa 5 Tula Voronj, mana xudo xohlasa Toshkentga ketyapti. Keyin akalar chiqamiz. Hammasini снимать qilamiz akalar. Yo'lda kelayotgan, ketayotgan videolarda akalar bexujalat kelaverlarsiz. Xudo xohlasa mana avtobusimiz to'layapti, xudo xohlasa mana Voronj Tula xudo xohlasa ketyapti. Akalar, qani joy joyimizga o'tirib olaylik, hammasini tushirib olay videoga. Xudo xohlasa mana avtobuslarimiz. Mana xudo xohlasa Tula Voronj Toshkent xudo xohlasa ketyapti.